Ustoz, ba'zi odamlar la'nati sovuqdan ham chiqib oldik, sovuqcha jonga tegdida deydi. Bunday deyish to'g'rimi? bismillah vassalatu vassalam ala rasulillahi va ba'd. Bunday deyishlik juda katta xato. Bu alloh taolo hadis quddusiyda aytadiki, yu'zini ibnu adam, odam bolasi menga ozor berdi. Uni ozori qandayligini alloh taolo aytyaptiki, yasubbu dahra va ana dahr, u zamonni so'kadi, men zamonman. Uqallibul layla va nahar, kecha va kunduzni aylantiraman. Bu zamonni so'kishlik degani mana shu sovuqni so'kish, issiqni so'kish, shamolni so'kish, yomg'irni so'kish, mana bu narsa Allohning qilgan ishlarini so'kishlik. Sovuqni kim olib keldi? Alloh. Issiqni kim olib keldi? Alloh. Kim yomg'ir yog'diryapti? Alloh. Allohni so'kish bo'ladi bu. Alloh taoloning qilgan ishlarini so'kishlik, Allohga azor berishlik bo'ladi. O'shaning uchun johil bo'lmaslik kerak odam. Bu narsani tushunish kerak. Bu la'nati sovuq degani, ya'ni bu katta xato narsa bu. Chunki buni so'kishni orqasida Allohning qilgan ishini so'kish yotadi. Alloh taolo mana hadis qudusida aytyaptiki, u zamonni so'kadi, men zamonman. Ya'ni men zamonman degani nima degani? Uqallibul layla va nahar, kecha kunduzni men qilib aylantiryapman. Kechani Alloh olib kelyapti, kunduzni Alloh olib kelyapti. Bu dunyodagi koinotda bo'layotgan har bir o'zgarishliklar, har bir holatlar Allohning izni bilan, Allohning aylantirishligi bilan bo'lyapti. Hozir masalan yer kurrasi shunday holatda kim ushlab turibdi? Alloh ushlab turibdi. Inna Alloha yumsikus samawati val arda an tazula. Alloh subhanahu va taolo osmon va yerni Alloh ushlab turadi. O yerni holatlarini Alloh o'zgartiradi. Insonga hayotni Alloh beradi. Insondan hayotni Alloh oladi. Agar Alloh sizga o'lim taqdir qilgan bo'lsa, hech kim sizni olib qola olmaydi. Agar Alloh sizga hayotni taqdir qilgan bo'lsa, hech kim sizni o'ldira olmaydi. Alloh taolo sizga azizlik bitgan bo'lsa, hech kim sizni xor qila olmaydi. Agar sizga xorlikni, agar Alloh taolo tamg'a qilib urib qo'ygan bo'lsa, hech kim sizni aziz qila olmaydi. O'zingizni o'zingiz maqtasangiz ham, men falon avlodman, men piston ish qilganman, men bundayman, men bundayman degan bilan hech qachon odam aziz bo'lib qolmaydi. Azizlik Allohning qo'lida, xuddiki koinotni ishlari hammasi Allohning qo'lida bo'lgani kabi. O'sha uchun ham inson bu narsalarni yaxshi tushunish kerak. Bu issiqlik, sovuqlik, yomg'ir, bu narsalar, holatlar hammasi Alloh taoloning boshqaruvi bilan bo'lyapti. Allohu a'lam.